exadelga kirish protsessi haqida gapiradigan bo'lsam ular birinchi ikki oylik internship ochishdi ya'ni registration for internship degan narsa ochishdi endi qaysi oy bo'ladi to'rtinchi oy bo'ladimi to'rtinchi oymi yoki beshinchi oymi ikki oy qaytadigan bo'lsa ya'ni hozir besh oltinchi oy ketyapti hozir bolalarda boshqa bolalarda men ishga kirdim yaqinda offer keldi offer oldim taxminan shu to'rtinchi oyda edida to'rtinchi oyda internship ochildi уjе to'rt oyda o'qigan bola o'zida uh, yetarlicha motivation his qilmaydida ya'ni ishga kira olaman deb o'ylamaydi hali yana yarmidan ko'p turibdida bu yoqda shunga qo'rqdim boshida lekin o'qituvchimiz topshirib qo'yaveringlar ya'ni sizlar uh, даже kir taqdirlaringda ham nimadir o'rganasizlar dedilar haqiqatdan ham boshida qo'rqqanimiz bilan topshirdik uh, keyin o'sha ikki oylik intervyu davomida uh, ya'ni biza springni endi boshlayotgandik spring end boshlamagandik hali lekin ular ужe java so'ragan lekin baribir springda proyekt qilish kerak springda proyekt ko'tarish kerak bizaga proekt berildi ikki oylik proyekt ikki oyda shu proyektni chеткa qilib tugatish kerak gruppada to'rt kishi besh kishi ishlashadi bu narsa juda katta foyda berdi menga juda ko'p narsa o'rgandim ya'ni bu buyoqda o'rganasiz darsda bu yoqda qo'llaysiz o'sha narsani bu juda yaxshi narsada и yana boshqa sizdan kuchlilar bo'ladi o'sha gruppada kuchlilar bo'lgani uchun fikr almashasiz ularni kodini reviu qilasiz natijada ancha narsa o'rganasiz ikki oylik internshipdan keyin bizda ikki oylik internshipda aytganimdek proyekt qildik ikki oylik internshipdan keyin intervyu bo'ldi bu intervyuda o'zi boshida birinchi boshida internshipdan ham avval bizaga test berib sinab ko'rishgan ikkita misol ikki soat vaqt undan o'tgandik u unchalik qiyinchilik tug'dirmagandi keyin internship internshipdan keyin yana intervyu bu intervyu uh, qiyinroq bo'ldi salgina bu intervyu ko'proq uh, avvalgisi javadan bo'lgan bo'lsa intervyu javadan bo'lgan bo'lsa bunisi spring hamma pолный texnologiya bekin nima so'raladigan bo'lsa hamma narsa so'raldi ya'ni uh, web qanaqa ishlaydi unaqa hamma narsa deyarli so'raldi uh, keyin intervyudan ham muvaffaqiyatli o'tdik undan keyin ofr oldik bo'ldi shu bilan ishga kirdik